Dollar kursu yana tushadi mi? Dollar valyutası Rossiya Federasiyasining jamg'armasida kamayib bormoqda. Shu sababli ham rubl sekin-asta qulab ketyapti. Rossiya Federatsiyasidagi reyd natijasi qanday kechmoqda? Будет операция, эмигрант будут долбить, так, ребята. Moskva aeroportida 2 sutkadan beri migrantlar ucha olmayapti. Unga sabablar nima? Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Hamroqulov Murolam. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, hammangizga rahmat. Shunchalik obuna bo'lib, kechagi videorolikimizda deyarli 2000 ta obunachi Uzbom TV kanaliga obuna bo'ldi. O'ylaymanki, hozir ham siz agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bizni 800 mingta bo'lishimizga yordam berasiz degan umiddaman. Atiga 15 mingta qoldi. Bittada bosh chiqarib, hammamiz obuna bo'lib, deyarli 800 mingta qilib qo'yamiz degan umiddaman. Men bugungi videorolikimda eng qaynoq va qiziqarli xabarlarni qoldirganman va shu orada ko'plab Rossiya Federatsiyasi yurgan va o'zimizni yurtimizda yurgan aka-ukalarimizga ham bu foydali bo'ladi. Chunki dollar kurslariga hozirda hammamiz qiziqyapmiz. Men analitiklarning gaplarini shu videorolikka to'plaganman va albatta Telegram sahifamizga ham chiroyli qilib yuklab qo'yganman. Agarda u yerga siz obuna bo'lgan bo'lsangiz, albatta o'qib chiqqansiz. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kommentariyada silkasini qoldiraman, o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz mutlaq pand yemaysiz. Siz tayyormisiz videoroliklarimga? Men tayyorman. Qani unda biz boshladik. O'tkazib yubormaysiz, foydali maslahat. Rossiya Federatsiyasida yurgan aka-uka opa singillarimiz bilishadi, hozir kunda til bilmasdan yaxshi bir ish topish yoki yaxshi bir yashash juda ham bir qiyin bo'lib qoldi. Siz rus tilini bilmoqchisiz, lekin vaqt topa olmayotgan bo'lsangiz, sizga ayni vaqti. Xohlagan joyingizda va xohlagan vaqtingizda rus tilini o'rganishingiz mumkin. Ilm markazi tomonidan sizlarga ajratilgan bu kino tasvirlar albatta sizni rus tili o'rganishingiz uchun tavsiya qilinadi. Va shu orada eslatib o'taman, aziz obunachilar, biz 1,5 yil ichida 6000 dan ziyod musofir aka-uka opa singillarimiz rus tilini mukammal gapirishni o'rgatdik. Sizga ham o'rgatmoqchimiz. Agar o'rganmoqchi bo'lsangiz, ekran qarshisidagi linklarga murojaat qiling yoki opisaniyadagi silkaga bosib, ro'yxatdan o'tib qo'yishni tavsiya etaman. Shu orada eslatib o'taman, avgust oyining 30-sanasi kuni barcha kurslarimizga 50% chegirma bo'lmoqda. Chegirmalar soni cheklangan, vaqtida yozib qo'yishni tavsiya etib qolgan bo'lardim. Ish bilganga 1 tanga, til bilganga 1000 tanga deb bejiz aytishmaydi. Kuni kecha video rolik chiqargan edik. Albatta, bu golosni hammamiz eshitdik. Всем привет, ребят. Есть плохие новости. Смотрите, с понедельника по четверг включительно будет операция эмигрант. Будут долбить, так, ребята. Bu golosdan keyin juda ham ko'p muhojirlar muhokama qildi. Bittasi ha, rostdan bu reyd bo'ladi deya, bittasi bu albatta odamlarning ichiga g'ulg'ula solyapsan, oddiy qilib aytganda panika qilib shum ko'taryapsan degan insonlar bo'ldi. Va bir necha rus blogerlar ham bu holatni oddiy holat deb bildi. Lekin aziz obunachilar, oldingi haftalarga qaraganda hozirgi kundagi bo'layotgan reydlarni kuchliligini biz sezyapmiz. Nelegal 2023 qachon tugaydi hali noaniq, lekin hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasining juda ham ko'p oblastlarida migrantlarga qarshi, nelegallarga qarshi juda ham bir kuchli reyd bo'lyapti va bu oldingiga qaraganda ozgina sezilarli darajada. Sankt-Peterburgdan ham bizga videorolik kelgan. Ushbu videorolik 21 avgust kuni, ya'ni dushanba kuni tasmaga olingan va Moskvadan ham bizga videoroliklar jo'natishdi. Yekaterinburgdan 22 avgust, ya'ni bugungi kunda qanday stroykaga hech ham kelmaydigan militsiyalar hali bormagan stroykaga 22 avgust kuni tashrif buyurishadi va u yerda bir necha o'sha dokumenti yo'qlarni ham i dokumenti borlarni ham olib ketishadi. Adelga olib borishib, dokumenti borlarni qo'yib yuborishgan, dokumentim bor, endi qo'rqib yuramanmi deganlarga xavotirga o'rin yo'q, lekin adelga olib borib, ozgina uchotga qo'yib yoki atpechatka polislar olib tekshirib qo'yib yuborganlarni ham ko'ryapmiz. Keling, men sizlarga o'sha videorolikni qo'yib bersam.
Albatta bu video roliklardan keyin xulosa qilishimiz mumkin. Aziz obunachilar, hozirda rus blogerlar ham migrantlar haqida xabarlar chiqarishib, "Всё в порядке, не волнуйтесь, всё будет хорошо. Это обычный фейковый голос" degan gaplar. Da, balkim fake bo'lishi mumkin, lekin birinchi uchirda biz ogohlik zamon talabi. Agarda sizning dokumentingiz bo'lmasa, sizni men aybdor deb bilmayman. Chunki sharoitingizga yarasha, hozirda dokument qilasizmi, dokumentga pul to'laysizmi yo qiynalib o'sha yerda oilangizga pul chiqarasizmi? Shu sababli oilangizga ozgina ko'p pul chiqarishingiz uchun dokumentdan qisib nelegal bo'ldingiz. Lekin nelegal bo'lib turib ham yillar davomida ishlab pul jo'natayotganlar bor ekan. Malades, omadini bersin. No, dokumentni vaqtida qilgan yaxshi aziz obunachilar. No, dokumentlaringizni o'tkazib yuborgan bo'lsangiz, hushyor bo'ling. Iloji bo'lsa ishxonangizdan chiqmang va agarda uyda ishlasangiz yo biror bir zavodda ishlasangiz, hushyorlik davr talabi, shu uchun iloji boricha ehtiyot bo'ling va bizning video roliklardan keyin o'ylaymanki sizga foydali bo'ladi. Dokument qilmasdan yurgan obunachilarimiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring, men sizlarni MVD'ga topshirib yuboraman. Albatta hazil, ehtiyot bo'ling va hushyor bo'ling azizlar. 3 marta takrorladim. Bunday reydlardan keyin juda ham ko'p musofirlar uyga qaytish arafasida va 2 sutkadan beri Moskva oblasti va Moskva shahridagi aeroportlardan uyga ucha olmayotgan migrantlar bor. Dushanba va seshanba 21 va 22 avgust kunlari Moskvaga dronlar hujum qilmoqda va juda ham ko'p reyslar bekor qilingan. Favqulodagi holat, ya'ni kavyor degan holat 2 kundan beri takrorlanmoqda. 21 avgust kuni kechasi soat 8 da uchadigan samolyot ertalabgacha ham 22 avgustgacha uchilmadi va bugun kechga qoldirildi. Juda ham ko'p muhojirlar Moskvaning aeroportlarida yotib bizga video roliklar jo'natishdi. Agarda siz Moskvadan uchmoqchi bo'lsangiz, hozirgi kunda biletlar olmoqchi bo'lsangiz, shu narsani ham hozirda e'tiborga oling, chunki dronlar tinmay hujum qilmoqda va kavyor degan holat tinmay yuz bermoqda. I siz aeroportda 5-6 soat, 10 soat, 15 soatlab qolib ketishingiz mumkin. Keling, o'sha video roliklarni qo'yib bersam. YouTube'dagi obunachilarimiz dollar kursi haqida ozgina ma'lumot bering deganlar uchun ozgina sizlarga ma'lumot yig'ib keldim. Bu ekspert saytlardan olingan ma'lumotlar va o'sha birja bilan shug'ullanadigan bizni tanishlarni gaplari va o'sha birjadagi trading insonlarni Telegram sahifasidan olingan ma'lumotlarni hammasini bitta qilib sizlarga tushuntirib bermoqchiman. Hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasining Milliy banki o'zini indeksini ko'targan 12% va 93-92 gacha dollarni tushirib ishga erishdi. Lekin juda ham bir pastga, ya'ni 85-80 larga tushish o'zi prognozi bor edi, lekin o'xshamadi. Endi aziz obunachilar, hozirgi kundagi trading birjadagi analizlarga qaraganda bu holat otkat bo'lishi mumkin. Ya'ni 90 ga 91 ga tushib turib, yana 100 ga avgust oyining oxiriga qaytadi. Va hozirgi kunda bu analizlarga qaraganda yana rubl narxi tushib ketishi kutilmoqda. Lekin juda ham ko'p obunachilarimiz bor, hozirgi kunda rubl saqlayotganlar, maslahat berib qolgan bo'lardim, ozginasini almashtirib olishlarini. Chunki ertaga yana 100-110 ga ko'tarilib ketsa, yana qiynalib qolishingiz mumkin. Shu orada eslatib o'taman, barcha mahsulotlar importga bog'liq va Rossiya Federatsiyasiga kirayotgan barcha valyutalar bu dollar valyutasidaligi uchun ham dollar valyutasi Rossiya Federatsiyasining jamg'armasida kamayib bormoqda. Shu sababli ham rubl sekin-asta qulab ketyapti. O'ylaymanki, yana Rossiya Federatsiyasining prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin o'tgan yilga qanaqa strategiya qiladi va rublni oldingi holatlariga, hatto 70-65 holatlariga qaytaradi degan umiddaman. Albatta, bu xabarlarimiz ulardan iborat edi. Agarda batafsil ma'lumot bilmoqchi bo'lsangiz, Telegram sahifamizga obuna bo'lib qo'ysangiz, qo'ldan kelganicha u yerda sizga issiq xabarlarni yetkazib boramiz. Aziz obunachilar, video rolik ostiga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha, sog' bo'ling, omon bo'ling.